Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nimaga xiyonat qildingiz? Mendan qayoqdagi bir ajnabiy ayolni ortiq ko'rdingiz? Nihoyat Anhorning nargi qirg'og'ida arslonning qorasi ko'rindi. U chor atrofga alanglab xotinini qidirar, nuqul baqirardi. Nilu deyapman. Bas qilsang-chi arazingni. Qorong'i kechada pishirib qo'yibdimi deydi. Chiq dedim. Nilufarning yuragi hapriqdi. Yovvoyi hayajon qurshovida yelkalari silkina-silkina pastga engashdi. Ko'z o'ngida yaqin o'tmish gavdalandi. Qalbida bezovtalik, sog'inch qo'zg'olon qila boshladi. Arslonning chorloviga ovoz bergisi, yugurib borib bo'yniga osilgancha to'yib-to'yib yig'lagisi keldi. Dardlarini, 2 oylik hijron azoblarini to'kib solmoqni xohladi. Eriga bo'lgan mehri to'kila-to'kila bordi. Ro'zg'orda urush janjallar bo'lib turishini bilmasmiding? Deya unga tanbeh berdi noma'lum ovoz. Bir og'iz gapga o'z hayotingni tahlika ostiga qo'yib o'tirishing nimasi? Ha, endi bir shapaloq tushibdi yuzinga. Xo'sh, nima bo'lib tushunga? Osmon uzilib yerga tushibdimi? Eri kaptokdek tepkilab, kaltaklangan ayollarni ko'rgansan. Lekin ular sen kabi oilasidan, baxtidan voz kechib ketishmagan. Oxirini o'ylashgan. Sabr qilishgan, chidashgan, kechirishgan, majburan bo'lsa-da jilmayish qilib, mushtumzo'r erning ko'nglini yumshatishni bilishgan. Senchi, irodang shunchalar bo'shmi? Bu turishda hech qachon baxtingni topa olmaysan. Shuni bilasanmi? Xo'sh, arazlading, uydan, yagona panohdan yuz o'girding. Endichi, qayoqqa borasan? Kim seni quchoq ochib qarshi oladi? Kimga keraksan? Erta indin qorning qappaysa-chi? Dardingni kimga aytasan? Kim senga uydan joy beradi? Tug'ilajak bolaning kelajagini o'yladingmi? Bu ovoz haq ekanini Nilufar chin yurakdan his etib turardi. Qilib qo'ygan ishidan ming pushaymonligini qalban tan olgandi. Lekin Arslonning yagona talabi uni oldinga yurishga qo'ymasdi. Sezardi, his etardi. Bir so'zli bu erkak har qanday yo'l bilan bolani oldirtiradi. Juda bo'lmaganda baribir haydab soladi. Haydab solmagan taqdirda bir umr boshiga malomatlar yog'dirib o'tadi. Har gapning birida birovlarga o'ynash qiladi. Bevafolikda ayblaydi. Erkalashuv shirin so'zlar haqida endi Nilufar orzu qilmasa ham bo'ladi. Bular ham kamlik qilib, yana boshqa ayolni topadi. Sevgisini bir pulga sotadi. Unda nima qiladi Nilufar? Kimga arz qilib boradi? Kim unga ishonadi? Hech kim birov bilan bo'lgan bo'lmaganini ko'rmagan. Johil er mahalladagilarga jar solsa-chi, albatta unga ishonishadi. Chunki Nilufar bolalar uydan chiqqanini hamma biladi. Ular bolalar uyda katta bo'lganlarni tarbiyasiz, buzuqi deb hisoblashadi. Shunday ekan, tutgan yo'li o'ziga to'g'ri. Bormaydi, qaytmaydi, bosh egmaydi, past ketmaydi, tuhmatlarni tinglab ezilmaydi, yolvormaydi, o'zini oqlab kaltaklar yemaydi, azoblanmaydi. Arslon hanuz Anhor atrofini aylanib chopib Nilufarni qidirardi. Qayerda bo'lsang ham chiq dedim. Bilib qo'y, ha deb jig'imga tegaverma. Felimni bilasan, to'nimni teskari kiysam abjog'ingni chiqaraman. Undan ko'ra yaxshilikchasiga o'zing chiq. Qanday johillik, o'yladi Nilufar eridan yana xafsalasi bir bo'lib. Shu yerda ham meni kamsitayapti, mensimayapti, pisand qilmayapti. Nahotki shuncha vaqtdan beri sezmagan bo'lsam johilligini. Ko'zim qayerda edi 2 yildan beri? Ilgari ham turtkilagan, haqoratlagan paytlari bo'lgan. Men ahmoq sira o'ylab ko'rmagan ekanman. Er shunaqa bo'larkanda deb tek qotibman. Ko'rsang ham faqat o'ligimni ko'rishing mumkin, Arslon. Hali ko'raman. Menga o'xshaganini topib uylana olarmikansan? Bolam eson omon tug'ilib olsin. Ana undan keyin ajrashaman sen bilan. Ungacha bo'yin egib, sendan qo'rqib bo'pman. Nilufar ko'z yoshlarini tiya olmay, oyoq uchida ortga chekindi. Bilardi, bu yerda turaversa, Arslon baribir sezib qolib tutib oladi. Yaxshisi, xov o'sha tanasi dars ketgan daraxt ostiga boradi. Daraxtga dardini aytadi. Uni quchib tong ottiradi. Vaqt yarim tunga yaqinlashib qolgandi. Asta-sekin tund havoning qovog'i ochildi. Qora bulutlar nari chekindi. Oymoma qaytadan mo'ralab, xuddi qo'riqchi kabi Nilufarga ergashdi. Hali qalbini karaxtlik tark etmagan Nilufar xayolan samoga dardli boqib, to'lin oyga hasratini to'kib solardi. Oymomajon, ko'rdingmi?
derdi duv-duv oqa boshlagan ko'z yoshlari yuzlari osha dumalab. Qo'rqinchli bolaligim yana qaytdi qo'ydi. Tag'in ko'chadaman. Hech kimnikiga yurak yutib kira olmayman. Hasratimni o'zingdan bo'lak hech kim jimgina tinglashga qodir emas. Meni xo'rlashdi, toptashdi, g'ururimni poymol qilishdi. Aytgin, qayerga boray? Qay devorga boshimni uray? Menga qanot, dardkash, hamroh, sirdosh bo'lsang-chi oymomajon. Nazarida oymoma uning so'zlarini eshitar. Shu sababli go'xon nari ketib, go'yo mulohaza qilar, bosh qotirar. Bu ojiza ayolga qanday ko'mak berish haqida o'ylardi. Vaqtga qarshi tanasi dars ketgan chinor yaqinida qop-qora kiyimli, uzun bo'yli erkak chayqalib turgan ekan. Nilufar uni ko'rib qushi boshidan uchdi. Hatto qimirlashgada cho'chidi. Qimirlasa erkak uni payqab qoladigandek edi. Aksiga olib, qayerdandir barvasta oq it paydo bo'ldi-yu, Nilufardan 2 metrcha narida to'xtadi va unga qarab xura boshladi. Itning akkillashi erkakni hushyor torttirdi. Mast ekan chog'i, chayqala-chayqala itga yaqin borib qo'ldiradi. "Vey, nima bo'ldi, Sharik? Xuddi dollari bor odamni ko'rganday xurasana. Qani, kim bor bu yerda? Qayerda u?" Nilufar oy shu'lasida o'sha kimsani aniq ko'rdi. Baland bo'yli, kalbosh, qiyofasi beo'xshov ajnabiy erkak itning ortidan gandiraklagancha o'zi tomon yurib kelardi. U bir necha soniya ichida tinchlikdan, xotirjamlikdan, niyatlar, maqsadlardan umid uzib bo'ldi. Nafasi bo'g'ziga tiqildi. Oyoq-qo'llari bo'shashdi. Tanidan darmon ketdi. Ko'ngli behuzurlanib, boshi aylanayotganini his etdi. Shu ahvolda qachonlardir allakimdan eshitgan bir gapni esladi. Sayoq yurgan tayoq yeydi. Nilufar azbaroyi qo'rqib ketganidan shosha-pisha yerga o'tirib oldi va daraxtga suyangancha boshini orqaga tashladi. Shu pallada qushidan ketib borayotganini his etdi. Miyasini chirmab olgan vahimali o'ylar ayqash uyqash bo'lib ketdi. Yuragi uvushdi. Vujudini qandaydir noma'lum tuyg'ular o'rab oldi. Shu zahoti tepasida 40 yoshli go'zal qizlar paydo bo'ldi. Ular Nilufarning atrofida aylanib raqs tusha boshlashdi. Childirma taktumidan Nilufarning quloqlari qomatga kelay dedi. Bunisi hali holva ekan. Tong mahali Nilufar xushiga kelib, o'zini begona xonada ko'rdi-yu jon poni chiqa yozdi. Ustiga ustak, tepasida barvasta bir erkak qotib turardi. Uning qizargan ko'zlari yonar, vajohatidan ot xurkar darajada sovuqqon edi. U bo'rining changalidagi quyon kabi qisina-qisina o'tirgan yerida ortiga tislandi. Nilufar karaxt boshini sarak-sarak qilgancha o'rnidan turishga chog'landi. Ammo kuchi yetmadi. Ahotki bu erkak niyatiga yetgan bo'lsa, bolasi, suyukli dilbandiga nima bo'ldi? Nahotki undan judo bo'lgan bo'lsa, kim bu nusxa? Nimaga uni uyiga olib keldi? Nahotki nomusini paymol qilgan bo'lsa, ablah, pastkash, iflos, nafrati daryodek toshib, bo'g'ziga tiqilgan Nilufar nihoyat hammasini birma-bir esladi. Uni tunda bog'da ko'rgandi. Ko'rib qolmasligi uchun berkingandi, qo'rqqandi, talvasiga tushgandi. Agar it hurmasa, u Nilufarni ko'rmasdi. Bu ifloslarni qilmasdi. Shu zahoti ko'z oldida arslon suygan o'sha ayol surati namoyon bo'ldi. Suratning orqa tarafidagi yozuv yodiga tushdi. Arslon ham manavi nusxa kabi bu ayolga yeb qo'ygudek tikilganda, o'yladi ichida qo'zib. "Menga tegma!" qichqirdi jazava aralash Nilufar erkakka. Erkak kayfdan chayqala boshlagan gavdasini arang tutib, asta ortga tislandi. "Nimaga baqirasan?" dedi u aftini bujmaytirib. "Enayni uyimi bu baqiradigan. O'chirsang chichakagingni." "Iflos!" yanada baland keldi Nilufar. "Nima qilib qo'yding? Endi men nima degan odam bo'ldim? Bolamning xunini to'laysan." "Nima?" Erkak hech narsaga tushunmay angraydi. "Qanaqa bola g'alcha? Nega menga tuhmat qilyapsan? Sen mening nomusimni toptadigan xushimdan ketganimda," dedi qaltirab. "Gapir iflos, homilador edim, bolamni tushirding, hammasi uchun javob berasan. Nega qarab turibsan? Zo'rlaganlar keyin o'sha ayolni o'ldirib yuborishadi-ku. O'ldirmaysanmi? Nimaga qaqqayib qolding? O'ldir meni, o'ldir." Erkak beo'xshov tirjaygan ko'yi nargi xonadan chopib chiqib, oyoqlariga suykala boshlagan itini nari surdi va kursiga cho'kdi. "Sen jinnixonadan qochmaganmiding mabodo?
so'radi Nilufarga mensimagan nazar bilan boqib. Aytmaysanmi, jinnixonadan qochganmiding?